بلند شو فریاد برزن، برای حق خود دستت را برزن. Qizlar o'z noroziliklarini shunday izhor qilishmoqda. Bo'lishi gufta xohat shod, yak bahor ozodi. Boshqalar esa she'rlar o'qish orqali Talibonning so'nggi qonuniga qarshi chiqishmoqda. Talablarni tarafdan chiqargan qonunlarga ko'p ta'sir bo'labiz. Maxsusan oxir qonunlariga ki ayollarni seslarni chiqarmoq tashqariga mana bo'ldi. Buning uchun men ham xoladimga bu videoni vasilasiga hamma opalarimni, ukalarimni, onalarimni aytsamki kelinglar qo'l bizni bir joy qilaylik va hamma biz fikrimizni bayon qilaylik va aytaylikki meni suratim meni sadom avrat emas. Qonun tom ma'noda ayollarning ovoz chiqarishlarini taqiqlaydi. Bu so'nggi farmon ayollarning sabr kosasiga tushgan so'nggi tomchidek go'yo. Bizning sadomiz avrat emas. Bu haqni bizdan hech kim ololmaydi. 35 banddan iborat farmon Talibon rahbari Mulla Hibbatullo Oxunzoda tasdiqidan o'tgan. Uni amalga tatbiqini ta'minlash uchun har kuni vazirlik xodimlari ko'chalarda. Sening ishing o'ldirmak u yo'q etmek. Sen do'ratmak u yashatmak u sevgidan nima anglarsin? Söz sazu ses gücünden bilmeyen adamlığa hürmet koymayan korku zorluk yaratıp ezip insanlığın kitabından ne mi anlarsın? Benim yüzüm, benim sesim avrat del ve hiç kim beni bu hakkımdan mahrum edip bilmeyer. Son günlerde talipların Afganistan ayollarına chiqaran farmoni hech aql, mantiq va bilim va din bilan teng kelmayar. Qiynanch bilan aytganki, insonlarga va ayollarga hurmat qo'ying. Buyruqqa bo'ysunmaganlar jarimaga tortilib, hatto qamoq jazosi ham berilishi mumkin. Men tarixda ozoda begimman. Al erkin tug'ilganman, erkin yashab dunyogan, erkinlikdan o'lganman. Gohi begim deb o'yda zindoni bo'lganman, gohi qiz deb darsu ta'limdan mahrum bo'lganman, gohi uzum va huviyatim uchun avrat deb sangsor bo'lganman. Ammo chinordek chiqib دوباره شین بولگن من گاه گلده سلگن من اروش الانگسده گاهی کویب کل بولگن من اما ققناس دی اوتدن ترک دی چقن آزاده بگم من منی اوزم و هویتم آورت ایمس Farmon ayollarning hijobini kuzatishdan tortib, tashqaridagi erkaklarni jamoatda namoz o'qishi, kiyinishi, soqol qo'yishi va matbuotni ham o'z ichiga olgan. Birlashgan Millatlar tashkilotiga ko'ra, mazkur amallar inson haqlarini buzadi. Tashkilot uni bekor qilishga chaqirmoqda. Talibon qudratga qaytganidan beri aholi erkinliklarini cheklovchi, ayniqsa ayollarni qattiq nazoratga tutuvchi qator qarorlar qabul qildi. Bu buyruqlar asosida 7-chi sinfdan yuqoridagi qizlar maktab bora olmaydi. Ayollarning oliy ta'lim bo'yicha vaziyati mubhamligicha qolmoqda.